Shu мех li nalari, krossovkalari, botinkalari, Xazarusda har kim har xil sotadi. Hammangiz bir yerdan kelma bu. Jo'ra, Ha. men ham buni arzon bilaman. Ha? Xalqdan ham arzon bilaman. Ha. Sabab bilasiz ishini, ishi ko'rinishini. Ichida narsa bor, qishki, ko'rinib turibmi? Ha. Xalq bo'lsa bo'lsin, xalq ham bo'lsin, ishon. Ha? Necha so'mdan beri ayt. Bilmam, men ko'rinishimda 150, 180 ming so'm olaman shu yerdan. Bozorda. Xalqqa bo'lsin yana 100 ming so'mdan beraman. 100 ming so'mdan. Xalqqa bo'lsin yana pachka ham, do'ngaloq ham 100 ming so'mdan. Sport o'ynayapman lekin. Spor ketdi. Aniqmi? Mana подписка bo'lib, Ha. meni kuzatib, shu yerga kelgan odamga 100 ming so'mdan aldash yo'q, xalq aldash yo'q. Kelasizlar подростковый 36 dan 44 gacha размер i bor. Kelasizlar ag'ama, mana подписка bo'ldingizmi? 100 ming so'mdan javob. Javobmi? Javob, xalq aldash yo'q. Hech qanday aybi yo'qmi buni? Ya'ni Germaniya Xitoy emas, O'zbekiston emas, Samarqand emas, Ha. Xitoylar tovari. Kelaverasizlar. Серьёз. Серьёз. Hazil emas. Sporangman dedim-ku. Kommentariyada agar ishi magazin hozir adresini ko'rsataman, agar ishi 100 mingdan bermasa, yaz ketaringlar xohlagan gaplaringizni. Yettaman sport mashinada. Spor ketdi, ana bu yoqni adresi o'zingiz tushuntirasiz. Adresi. Buni bor-ku. Faqat bir xil modelmi, necha xil modeling bor bu yerda? Har xil modeli bor. Ko'raverasiz. 36 dan tortib 44 gacha размер i bor. Kelaverasizlar. 44 gacha размер topib beraman sizlarga. Bu tovarni solishtirib ko'ringlar, xalq. Solishtirib ko'ringlar. Samarqand emas, Xitoy o'zi. Kelasizlar, ko'rasizlar, kiyasizlar, olib ketasizlar. 100 mingdan. Bu bahoda hech kim berolmaydi. Dangal hech kim berolmaydi. Xazarusda hech kim berib bilmaydi. Hech kim berib bilmaydi. Dangal pachkaga ham shu baho, donaga ham shu baho. Bo'ldi, Kelaverasizlar. men hozir aytib- Bahosini bilib ko'rib kelaverasizlar. Xalqim bahosini bilib ko'rib kelinglar. Lekin подписка bo'lish yoddan chiqmasin. Necha berib bilasan. To'g'risini ayt, keskin. Bu aksiyamiz 20 necha davom etadi. 20 dekabr kuni kelsam men ish yeri olib ketib bilaman. 20 dekabr kuni ham beriladi. Bo'ldi desa kunda o'zim kelaman, история qo'yib berib ketaman. Bo'ldi. Vada vada. Adres Milisaxona ko'rganlaringizdek. Bu toza парковка bu. Mashina qo'yadigan парковка ni tegi. 128-do'kon. Qaning ketdik. Jo'ra lekin oyamman lekin ishon. Ishon lekin oyamman. Bo'lsa bo'lsin, xalqqa bo'lsa. Eshidagina ko'rganlaringiz Hammasi so'zlar. Hammasi мех li javob deb turibdi. Sifatini ham boshqasini ham javob. Bular ichadan berasan, ini bular, ediklar, сапог lari. Shuni aytma, ini ishini icha berasan ishini. Сапог lar 150 dan qo'yib beraman. Faqat ishini ustida turganimi? Ishini ustida turgan. 150 dan. Shuni ustida turganlar ina bu ina. Bo'ldi. Qara. Buning uchun 150 beryapsan. Buni ham 100 berish iloji yo'qmi? Buni iloji o'zimga kelgan bahosidan qo'yib beribman. Uni ham 100 ming so'mdan o'zimga kelgan bahodan pachka baho qo'yib beribman. Bo'ldi. Pachkaga ham donaga ham shu baho. Maqsad obuna bo'lib kelsa bo'ldi. Obuna bo'lish, meni kuzatish, kelib Bo'ldi. yo'llarni Ini ko'rish. ishi yana 150 dan beraman dedi. Faqat ishini ustida turganlari, ini bo'ydagilar, qag'allar esa, ini bular esa hammasini 100 mingdan beraman deb turibdi. Qaning ko'ramiz. Berib bilaman yo'qmi? Yetdi. Labutin tovar bular. Labutini xalqimiz o'zi ham biladi. Trendda Ishini chiqqan. michqilaqang, jonli, qizaytirqang ishini. Ichini kronkasini ol. Ya. Ko'raylik bir xalq bir ko'rsin shuni. Javobmi endi? Javob. Xohlasizlar ichini ham ochib ko'rsataman. Ichi tikilgan bular заводской. Bo'ldi. Xitoy tovari, yolg'on gap yo'q. Bo'ldi. Ishi magazina bemalol kelaverasizlar. Nomerlarni Instagramdan отметка qo'yib qo'yaman. Qani ko'ringlar, qani ishidagi hamma narsani ichonidan ham, склад imdan ham bor deydi. Оптом chilar ham bemalol kelaverasizlar. Jo'ra bizlarga elot asfalt emas, loy bo'ladi. Bular vajaringa suv kirishi mumkin, yo bo'lmasa bir patog'i kattaroqlarini yo'qmi buni? Uni ham iloji bor. Labutinlarimiz yana Ha, trendda chiqqan. Yozdan ham zo'r ketdi. Trendda chiqib ketdi. Ishoninglar, maktab o'quvchisidan 1-sinfdan 11-sinfgacha ketib chiqdilar. Shu Buni necha qo'yib beramiz? Mana ham 100 deb beraman. Buni ham 100 ming so'm. Labutini ikki xil modelini ham 100 ming so'mdan aytib beraman. Bo'ldi, ishi modelini bemalol 2 ming qazaris so'm. bo'yicha ko'ring, kelaverasiz. Tovar Xitoyki. Solishtirib ko'ring xalqim, ina bu Samarqand, ina bu Xitoy. Solishtirib ko'rib kelavering, pulini ham bilib keling. 100 ming so'm. 100 ming so'mdan. Bo'ldi, ketdi. Agar hozir qo'yaman postni, bugundan ketdi desa. Bugundan ketdi. Bo'ldi. Aksiyamiz, xudo.